Shu yil 25-aprel kuni Uychi tumanida yashovchi ayol fuqaro yashash xonadonida noqonuniy hujra tashkil etib, voyaga yetmagan qizlarga va ayollarga karantin qoidalarini buzgan holda noqonuniy tarzda diniy saboq berib kelayotganligi to'g'risida kelib tushgan ma'lumotga asosan tuman davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar bo'limi terrorizm va ekstremizmga qarshi kurash guruhi xodimlari bilan tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida ushbu fuqaro 5 nafar ayol qizlarga hujra sharoitida noqonuniy tarzda diniy ta'lim berib kelayotgani aniqlandi. Surishtiruvlar davomida ayolning diniy ta'lim berishi uchun biror bir rasmiy hujjatga ega emasligi ma'lum bo'ldi. Hozirda holat yuzasidan qo'shimcha surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Mamlakatimizda diniy ta'lim olish uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan, tahsil olish uchun esa hech qanday cheklovlar yo'q, faqatgina qonun doirasida ish ko'rilsa bo'lgani. Shunday ekan, karantin vaqtida qoidalarga rioya qilib, xonadoningizda ortiqcha odam to'plamaslikka harakat qiling. Bu orqali o'zingiz va yaqinlaringiz salomatligini asragan bo'lasiz.